Barchaga assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, qardoshlar, akalar. Bugun 10 aprel Andijon mashina bozoridan Captiva akalar, Lip Motors xudo xolasa. Undan tashqari BYD'lar so'raganlarda, ba'da Cap Tracker billar ham bor ekan. Xudo xolasa syomka qilib taqdim etamiz. Oldindan bitta like bosib qo'yasizlar. Xo'p, boshiga 204 Captiva yoqtirgan akalarimizga 2017-yilini oqidan boshladik xudo xolasa. Kraskasi qanaqa? Kraskalari toza. Kraska ham toza aka. 500 yurgan. 180.500 probeg. Hop, dokument qanaqa bo'ladi buni? O'tkazib olishgami? A bo'lmasa arzonroq qilib berasiz ekanda narxini. Hurmatli vatandoshlar, aha. Bo'ldi, mana qarang aka, avtomobilning motorning holati tayyor, pokoleniya propan gazlari bor. Undan tashqari konditsionerlar ishlayapti, xudo xolasa. Motor hadovoy Qilib qo'yilgan zot. motor hadovoylar qilib qo'yilgan. Motorlarda ham ish yo'q. Avtomobil zavodskiy diskada 4 tarcha yumshoq balon. Hop, 2017 180.500 probeg, kraska toza deyapti. Shumka bo'lmagan va mana aka salonning holatini ko'ring. Qirilgan joylari yo'q aka deyapti. Salon polni ko'ja, 7-o'rinda hammasi turibdi, tevada lyuklar ishlab turibdi. Ilo'rin bo'lmagan, Evakor polik tashalgan aka. Narxini ham hattoki oldingi narxidan arzonroq narxga qilishib qo'ygan, tayyor. Mana aka. Bu yondan ham ko'rinishi. Hop, mana aka, propani. 65 talik shekliga propanami? 61 talik. Orqasi ochilmadi shekli. Bo'ldi, ochmay qo'ying. 7-o'rinda turibdi ekan, asosiysi bo'ldi-da. Ana endi aka buni narxini kelishtirib bersangiz bo'ldi. 2017 avtomat, kraskasi toza, 180.000 yurgan. Ushbu Captiva avtomobilimizning narxini $14.400 deyiladi. O'zi eski narxi $15.000 ekan. Mana o'sha $600 ashu o'tkazdirib olishini hisobiga kamaytirib qo'ydik deyishyapti. Yana kelishadigan joy bormi? Xudo xolasa telefon qilsak kelishamiz aka. Xo'p, telefon nomer 93lik 93lik 417 417 1003. 1003. Faqat naqd pulmi? Faqat naqd. Naqd pulga beriladi. Xo'p, aytilgan nomerlarga murojaat qilib qolgan ma'lumotni o'zida oling. Bizning kanaldan chiqqaningizni ham aytib qo'ying. Sog' bo'ling. Ahmad bozoringiz bersin. Qani? Bo'ldi, hozir uka, buni oling. Xo'p. Bosor-a? Gap so'z yo'q. Xo'p akalar, davom etamiz. Yo'q ekan bizga qora rangidan kerak uchli motor degan akalarimiz bo'lsa, puli ham arzonroqdan xudo xolasa 2015 kraskasi qanaqa? Kraskasi petnolari bor. Aha. Mashinaning kaltagi yo'q. Old orqalari petat yonboshida. Petnolari bor. Mana eshigida shunaqa kilosi. Yurganichi? 224.000 kilometr yurgan. 224.000 probeg, 2015 avtomobilda qarang aka, to'rttash yumshoq balonlar qo'yilgan, holatlari ham ideal holatda va bu tayyor metan gazda. Metani ham bor ekan. Mana aka, salon 65 talikdan ikkita. Mana aka, torpedkalarning zastenasi, avtomat korobka, sidinalarida chexollari bor. Captiva 3 4 qilingan aka, variantidan xudo xolasa. Xo'p. Va mana ortidan ham ko'rinishi. Dokument qana bo'ladi o'zi buni? O'tkazib oladi, bemalol. O'tkazib oladi. Mana aka 65 talikdan ikkita. Uchli motor. Motor hadovoy qanaqa? Go'zal aka. Motor hadovoylar go'zal. Bo'ldi, bekitib oling. Xo'p, qani endi narxini necha pul so'rayapsiz o'zi buni? Mashinamizning narxini Furqatbek uz obunachilariga deydi aka. Hop, qani? Xo'p, narxini xudo xolasa yengil qilib beramiz. Narxini bo'ladigani $10.800 bo'lsa beraman. 2015 $10.800 ga. 10.800 ga nomiga o'tkazib olish kerak lekin. O'tkazib oladi. Gench qilmaydi. Yo'q, ana shu yengil aka. Motor hadovoylarda ishi yo'q, balonlarda ham ishi yo'q aka. Motor hadovoy korobka tekshirib olaveradi bemalol. Captiva 3-4 qilingan, uchli motorda qolgan xudo xolasa, rasxodlari yo'q. $10.800 ga. Nima dedingiz? S5. S5. Telefon nomer 91lik Aha. 600 Hop. 26 22. Ushbu nomerga murojaat qilib qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan olasiz. Arzonroqdan yo'qmi yana Captivani? Mana aka, oldin ko'rinishida mashina. Petnolari bor-da, o'zlaringiz bir qator o'zi bilan kelishib olaverasizlar. Bu nechi bu? Hop. Mana aka, endi navbatdagi Captivani ko'ring, hurmatli vatandoshlar. Aka, undan ham arzonroq kerak bo'lsa, mana uni ko'rsating deyapti. Yili nechi? 2008-yil. 2008 ga 9 Captiva 1 4 qilingani. Hop, Yarham akalar sog' bo'ling. Buni motori 3.2 mi? 3.2 motor. Motor hadovoy kraska qanaqa? Zo'r. Kraskasi endi oldi, 4 qilinganlik hisobiga oldi. Kraska bo'ladi, kapotka deydi, bu yoqi toza. Qolgan joyi toza. Bo'ldi. Gench qoradimi bunga?
qarang aka, 4 diskga qo'yilgan, balonlarning holati o'rta holatda. Xo'p, yurgani qancha buni? 160 mingmiki shunaqa. 160 ming probeg akalar, avtomat korobkada. Xo'p, torpedkalarimiz sostenasi mana aka. Undan tashqari start stoplarga ham qo'llanibdi. Sidinasida chexol, tevada lyuklari bor. Evakor polik tashalgan 2008 ga 9. Xo'p. Metalli ekan bu? Ya metan gazda aka. Mana orqalarida mo'shnalik qilib qo'yibdi, mo'shni qilib. Ya bo'lmasa. Chiqib ketdimi? Bo'ldi, ochmay qo'ying. Xo'p. Mana aka, zapaskalari o'zida turibdi. Balon qaratiradigan bor ekan. Ha, gap yo'q. Xo'p, buni necha bo'ldingiz? Narxini 8200. 8200 dollar kami bor. Hop, oformlenigan ham gemmidi? Aka, iloji bo'lsa o'tkazib olsa yana yaxshi. Palli sistema ishga tushdagi o'tkazib olgani yaxshi. To'g'ri aka. Endi uni o'zingiz telefon qilib, dokument qilib beraman, xolosda keyingisiga javob bermayman. ha, istagan hujjatini bir marta qilib beraverasiz. Gap yo'q. Telefon nomer 91 Aha. 626 22. Ushbu nomerlar orqali qolgan batafsil aniq ma'lumotni o'zingizdan olasiz. Bitta qarashda Captiva 4 ga o'xshatib qo'yilgan. Mana Captiva 1 to'r qilingan 2008 ga 9, 8200 dollar kam bor, tayyor metan gazda. Bizga like bosib qo'ying, darsni davom etaveramiz. Bo'ldi gap so'z yo'q. Xo'p akalar, ana endi qarang. Xo'p, navbatdagi avtomobilimiz Captiva Sherigim kaltini olib ketib qolibdi. qarang aka. Hop, Leap Motors C16. Shunaqa. Hop, 2025 19000 probeg. Kraskasi Kraska toza, paysasi 2. Ikkinchi paytda Hop. bez lidar bo'ladi, lidar qo'yganmiz o'zimiz. Xo'p, lidar o'zlari qo'yib qo'yishdi aka. Saloni apelsinli rangda. Apelsin salon. Tonirovka ruxsati bor. Bor. Dokumentga keyin chiqadimi? Nomerni olish kerak-da. Nomer olay, 500 da nomer. Ha chiqib iloj harakat qilamiz. Xo'p, narxini necha pul Bu deysiz? o'zi gendi puliga jichi qo'shib o'tadi bu mashinalar aka. Bularga limit bor, arzonroq o'tadi bular. Xo'p, To'kis qobida o'tadi. narxchi. Narxini aka bo'ladigani 28 ming. Ha bor yana obunachilaringizga o'tib beraman 28 mingdan. O'zi aka, men qarang, o'zi 29 ming yozib qo'yilgan. 28 mingdan agar realni xaridor bo'lsa, yana o'tib beradigan joyim bor, lekin aka o'tkazdirib oladi deyapti. Narxini o'zi telefon orqali gaplashasiz. Barter variant imkoniyati qanaqa? Hop, Devo mashinasi bo'lsa holatga qarab olamiz. Barterga. Yangiroq mashinaga olamiz. Variantga chiqmaydi. Xo'p, telefon nomer 91lik Aha. 626 22. ushbu nomerlar orqali qolgan ma'lumotni o'zingizning ishlarini ko'rsatmay qo'yardim, o'zlaringiz tushunasizlar. Xo'p, chunki sherigida kaliti ketib qolibdi. Bizga like bosib qo'ying, davom etamiz. Ha, gap so'z yo'q. Xo'p, hurmatli vatandoshlar, davom etaveramiz aka. Qarang, navbatdagi avtomobil nima deysiz? Xo'p, navbatdagi avtomobilimiz, hurmatli vatandoshlar. Xo'p, xudo xolasa aka Toshkentga borib ham topolmaydigan narxda deyapti. Hop, Jetour X90 Plus. 90 plus 2 turbinaligi. Aha. Kraskasi toza 2023. 2 turbinaligi заводской Michelin balonda, holatlari o'rta holatda, kraskasi toza, yili 2023 64 ming kilometr masofa bosib o'tgan. 2023 64 ming Eng probeg. qizig'i 2 turbina. Aha, o'zi buni yana nechisi bor? 1.6. 1.6si bor-da. Eng qulay. Aka, men qarang. Avtomobilda salonni holati, korishniy salon, pamit sidinalariga bor. Sidi soviydi. Aha, ham abagrev, ham obdov. Ha, oldilarida lidarlarigacha bor. Aha. Pastda bo'ladi. Bo'ldi, mana aka, torpedkasining holati, avtomobilda. Polni barlarimiz sostenasi. Hop, 7 o'rindiqli oilaviy mashina. Tevada panoramalarimiz agar katta, evakor polikada o'tashadigan. Bu 2 turbinaligi deyapti. Hatto sidina ham issiq ham sovutadi va sidina pamitlariga bor. 1.6 dan bormi, yo'qmi bunaqa narsa? 1.6 Ha. har xili bor. Yo'g'i ham bor, Bori ham bor. Ha. Menda bor edi, yana bitta 1.6ligi bor. Bu sotdim, uniki yo'q edi. Unda yo'q edi, lekin bo'ldi, gap yo'q. Va buni yoqilg'isi nima? Benzinda. Benzinda. Mana ortidan ko'rinishi, kraskalari toza aka. Hop. Propan qo'yasiz bo'ladi albatta. Oh, mana aka ortda. Ana bo'lmasa. Shoshilib qo'yibman-da men. Mana aka, 7-o'rindiqlari. Bo'ldi, gap yo'q. Bir orqadan bekilaveradi mana. Xo'p, ana endi buni narxini ayting. 65 ming probeg, 2023 Jetour 90 plus 2 turbinali, eng full paysasi. O, kraskalari toza. Dokumentga keyin chiqadimi? Chiqarib beraman. Keyin chiqarib berasiz. Xo'p. Albatta. Narxini necha pul deymiz? Xo'p, bu mashinamiz narxini Aha. obunachilaringizga aka 21800 dollarga bo'lsa beraman. 21800 ga bo'lsa Istab beraman. yurib topolmaydi bu narxni. O'tib bera olmaysizmi meni?
variant. Qilsa, Xo'p, gaplashamiz. variantga chiqmaydi. Variantga chiqmaydi, bartergachi. Mashinasiga qarab, holatiga qarab oladi. Kelishaveramiz. Telefon nomer 91lik 91lik 600 600 26 22. 26 22 ushbu nomerga murojaat qilib, Jiturish qog'ozlariga jo'natib qo'yingizga albatta like bosib qo'ysangiz bo'ldi. Gap so'z yo'q. Xo'p, akalar, davom etaveramiz. Ham to'kdi, ham benzinni suyuvchi akalarimizga, hurmatli vatandoshlar, BYD Sonpromi bu? Sonpro. Sonpro bu akalar gibrid, ham to'kda, ham benzinda Full variant 3 harakatlanadigan 3-paytasi, eng fulli. Kraskasi orqa kapotda petnosi bor xolos. yurganichi 68 ming kilometr yurgan. 2024 68 ming probeg, kraskasi paytasi. orqada bagajida petnochasi bor deyapti. Qolgan joylarda ish yo'q. Dokument qanaqa bo'ladi? Aka, xohlagan hujjatini qilib beraman. Istagan hujjat qilib berilaveradi. Ochiq ham mashina. Mana aka, holatlariga o'zlaringiz baho beraverasizlar. Mana aka. Xo'p, ana diskasi, balonlari zavodskiy balon shekli. Endi iloji bo'lsa yangilaverasiz. Xo'p, shuni ko'rmagan. Slipoy zona bor, besklyuchovoy dostуп, 360 kamera Ikkala va taraf isiydi, soviydi. akalar, oldi sidinalari ham isib, ham soviydigan paytsasida. Mana salonlarning holatini qarang. Gap yo'q, aka, bizga ham nafs qilsin-a, nima dedilaring? Monitor rusifikatsiyalar qilingan. Aha, monitorlar rus tiliga uzatilgan. Telegram Panoramasi, sim kartalar solingan. salon laminatsiyalariga dur qilingan, sim kartalarga dur solingan. 2024 mana BYD Sonpro gibrid motor, hurmatli vatandoshlar, mana shu orqa bagajida petnosi bor deyilyapti va 5 o'rindiqli avtomobil. Bitta nima bilan endi bu qancha yuradigan? 1200 yil beradi. 1200 kilometr yurib beradi xudo xolasa. Narxini yig'latib yuboramiz hozir. Hop, qani? Sonpro, tushunarli. Xo'p, ana endi buni narxini aytingchi, aka, nech pul deyapsiz? 20 ming deb bera olaman aka. Hurmatli vatandoshlar, 20 ming dollardan kamini qilib beriladi. Petnosini ko'rsatib qo'ying, qayerdaligini. Bagaj ustiga chachib qo'ying. Polnimi? Ha. Polnilak qilingan. Tekkan aka. Ha, zadniy yurganda Saltaga tekkan. yo'q, sifatga Shuni, tushunarli. Orqalari mono faralarda 20 ming dollardan kamini qilib beriladi, hurmatli vatandoshlar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Naqd pulga barterdi imkoniyatlari bor. 1200 kilometr to'liq zapravkada ham benzin, ham to'kda. Xolasangiz benzinda, xolasa to'kda yuraveradi. Unisini Xudo xolasa kelishamiz aka, 20 ming dollardan ozmozani kelishtirib bera olaman. telefon nomer. Bunaqa narsa topa olmaydi istasa. Aha. 91lik 600 Hop. 26 22. Ushbu nomerlar orqali qolgan batafsil ma'lumotni o'zi bilan kelishing, albatta bizga like bosib qo'ysalaringiz bo'ldi, davom etaveramiz.